Onda zikri kelgan ayollar. Birinchi qism. Mamo Havvo. Bashariyat onasi. Birinchi bo'lim. Kep qoling, ipak matolarga arzon ipaklar bor. Kep qoling, ob qoling. Sotaman u ketaman. Yo'lni bo'shatinglar. Janob Qozgalon Safiyuddinni o'tkazib yuboringlar. Oyjon, qarang. Qozi janoblari kelyapti. Oluvchilar bormi? Ahvollaringiz yaxshimi, qozi janoblari? Alhamdulillah, rahmat. Qani yo'lni bo'shating. Qozi janoblari shoshilmoqdalar. Odamlarni urma, yo qamoqqa tushgin kelyaptimi? Xo'p bo'ladi janob. Uzr, sizga yo'l bo'shatmoqchi edim, xolos. Shuni yaxshi gap bilan aytish kerak, chunki sen mening vakilimsan. Meni? Kechiring janob. Sen qilgan ishga qarab menga baho berishadi. Zarzur. Shuning uchun sen meni vakilimsan. Ketdik. Majlisga kech qolmaylik. Qozi kalonni gaplarini eshitdingmi? Tezroq yur, yaramas jonivor.
Do'kon egasi seni qovurilgan jo'jani kiyimlaring orasiga yashirayotganingda ushlab oldim, deyapti. To'g'rimi shu? Nima? Ha, soqov bo'lib qoldingmi? Gapir. O'zingni himoya qil. Qornim och edi. Qovurilgan jo'janing hidiga chiday olmadim, janob. Askar bo'la turib nega o'g'irlik qilasan? Men askar emasman, qozi janoblari. Askar emasman? Askar kiyimini kiyib olibsan-ku. Askar kiyimida bo'lsam, xohlagan narsamni yeb, pulini to'lamay ketaveraman deb kiygan edim. Buni qaranglar. Jim bo'linglar. Askar pul to'lamaydi deysanmi? Ha, hamma askarlar shunday qiladi. Zarzur, mirshablar boshlig'ini chaqirib xat yoz. Ertangi majlisga yetib kelsin. Yordam beringlar, yordam! Erkak kishi qozining uyida begona erkak yuribdi. Jim bo'l, ey Xumus. Men Salmoman, qozi janoblarining qizi. Tanimadingmi? Salmo? Erkak bo'lib olibsanmi? Erkaklar mendan afzal emas. Men buni ularga isbotlayman. Yordam beringlar, erkak kishi, yordam! Yordam beringlar. Ovozingni o'chir dedim. Yordam beringlar. Yordam bering, erkak kishi, erkak. Bu nima shovqin, Xumus? Janob qozini ham, qizlarini ham uyg'otib yuborasan-ku. Vadida, erkak kishi. Voy. Sen meni erkak deyapsanmi, ahmoq? Sen ahmoq, erkak. Vadida. Qozi janoblariga aytaman, tilingni kesib tashlashadi hali, ko'rasan. Vadida, vadida, erkak kishi. Vadida, vadida. Salmo, erkak kishi. Men senga ko'rsatib qo'yaman hozir. Yordam beringlar. Vadida, yordam beringlar. Vadida. Ahmoq, ahmoq. Janob Qozikalon, yurtimiz adolatingiz va donoligingizga ko'p guvoh bo'lgan. Oldin savolimga javob bering, mirshab janoblari. Xo'p bo'ladi. Bu kishi yomon odam ekan, u yolg'onchi ekan. Odamlarning tinchligini qo'riqlovchi mirshablarni ayblamoqchi. Bu odam qovurilgan jo'ja o'g'irlagani uchun hibsga olindi. U bo'lsa, ba'zi mirshablaringiz lavozimidan foydalanib, ovqat yeb, pulini to'lamay yurar emishmi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Qani hujjat, isboti bormi? To'g'ri, isbot kerak. Senda hujjat bormi? Hujjatni faqat mirshablar keltirishi mumkin. Guvohing bormi? Mirshabga qarshi faqat ahmoq odam guvohlik beradi. Eshitdingizmi janob? Bizda ayb yo'qligini o'zi aytib turibdi. Qanday qilib? Faqat ahmoq odam mirshabni ayblash mumkin dedi-ku. Bizning mutlaqo aybimiz yo'q. Shunga loyiqsiz deb umid qilaman. Bizga boshqa topshiriqlar bormi? Yo'q. Ketishingiz mumkin. Podaga o'xshab hujum qilmanglar. Mana bu yigitning mahoratiga qaranglar. Isming-mi, hoy askar? Meni ismim-mi? Ha. Ismingni bilasan, mo'zi? Kulmalaring. Mirshab janoblari, meni ismim
Salim. Yaxshi jang qilarkansan, Salim. Endi kamon ochishni mashq qilamiz. Kamon oching ham zo'r ekan. Mirshab bo'lsang, katta boshliq bo'lib ketasan. Bo'ldi, mashqlar tugadi. Dam olinglar, dubulg'alarni yechishga ruxsat. Nega dubulg'ayni yechmayapsan? Men yech olmayman, janob. Havo juda issiq, yechmasang bo'lmaydi. Iya. Sen qiz bolamisan? Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, hech qisi yo'q. Mening nodon yordamchim sal qolsa qizingizning qo'liga kishan solardi. Bechora bola qizingizni mirshablar kiyimini kiyib olgan uchun mahkamaga tortish kerak deb o'ylabdi. Bu qiz qozining qiziligini bilmabdi u. Qozining qizi bo'lgani uchun uni jazolamaysizmi? Jazolaydigan ish qilgani yo'q. Qizingiz mashq maydoniga kelgani biz uchun katta gap. To'g'risini aytsam, u yigitlardan ham yaxshi jang qilar ekan. Ha, u juda g'alati qiz bo'ldi. Dugonalari bilan o'ynashni o'rniga ot minishni, jang qilishni yaxshi ko'radi. Ha, ba'zan shunaqasi ham uchrab turar ekan. Uzr, sizni birpas yolg'iz qoldiraman. Behijolat janob. O'z uyimda o'tirgandek o'tiribman. Senga nima bo'ldi, Salmo? Ertaga bu gap hamma yoqqa tarqab, qozining qizi erkakcha kiyinib askarlarni oldiga boribdi degan shov-shuv bo'ladi-ku. Sizni sharmanda qiladigan ish qilganim yo'q, otajon. Mendan so'ramay ko'chaga chiqqaningcha, qiz bola bo'la turib mirshab bo'lmoqchi bo'lganingcha, odamlar qozi qiziga yaxshi tarbiya bermabdi. Qiziga gapi o'tmas ekan, bizga qanday qilib hukmini o'tkazadi demaydimi? Unga bunchalik qattiq qo'l bo'lmay, hojam. Yolg'iz qizingiz bo'lsa yomon ish qilmayapti-ku. Yonini olaverib erkalatib yubordilaring uni. Sen-chi? Sen qayoqqa qarading u chiqib ketgan paytda? Uxlayotgan edim. Ko'rsatib qo'yaman sizlarga uxlashni. Mehmon ketdimi? Yo'q, u sizni kutyapti. Boyadan beri 5 kosa sharbatni ichib tugatib, yana so'rayapti. Juda zo'r shirlik ekanda, buncha shirin bo'lmasa. Nomi ham zo'r, qozining luqmasi. Ilgari ham yeganman, lekin qozi janoblarning uyida yeyish boshqacha bo'lar ekan. Juda xushchaqchaq odam ekansiz. Yeyavering, osh bo'lsin. Yo'q. Bo'ldi. Qornim to'yib ketdi. Bir pas o'tirsangiz bo'lardi. Kelganingiz uchun rahmat. Tashakkur. Bemalol paytingizda yana bir bemalol kelarman. Yana bir? Mayli, mayli. Kelsangiz xursand qilamiz. Hojam, nodon yordamchim, qizingizning qo'liga kishan solmoqchi bo'lganini eslasam, o'zimni kulgidan to'xtata olmayapman. Men ham esda qoladigan ish bo'ldi-da o'zi. Salomat bo'ling. Rahmat do'stim, rahmat. Alloh seni kechirsin, Salmo. Salom, Qamar. Nega har safargidek kishnamayapsan? Yur, mahkamaga boramiz. Senga nima bo'ldi? Mendan xafamisan? Salmoni deb shunday qilyapsanmi? Bilaman. U seni do'sting. Sen meni xato qildi deb o'ylayapsan. Yo'q, bu noto'g'ri. Jahlim bekorga chiqqani yo'q. U xato qilsa, jazolashga haqqim bor. Salmo, sen bilan gaplashib olmoqchiman. Men sizni uyaltirmoqchi emasdim, otajon. Meni kechiring. Mayli, qizim. Lekin nima uchun erkakcha kiyinib olding? Nega yolg'on mo'ylab qo'yib olding?
Siz faxrlanadigan o'g'il bo'lgim keldi. Bu gaplarni qo'y. Sendek qizim borligidan ham faxrlanaman. Sendan mindan ming roziman. Sen menga Alloh bergan in'omsan. Alloh Qur'onda nima degan? U zot xohlaganiga qiz, xohlaganiga o'g'il farzand beradi degan. Allohning so'zi haq. Lekin erkaklar ayollarga rahbar bo'ladi. Ularda vatan himoyasi uchun, janglarda qatnashish uchun kuch-quvvat bor. Bu erkaklar zimmasidagi majburiyat. Lekin uni qanday ado etilgani uchun oxiratda hisob-kitob qilinadi. Bu gaplarni menga tasalli berish uchun aytyapsiz, chunki men... Chunki sen nima? Chunki men qiz bo'laman. Ayol erkak bilan teng bo'la olmaydi. Xo'sh, nima bo'pti? Hayotimizni ayollarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Alloh mamo Havvoni nima uchun yaratdi? Agar u bo'lmasa, yerda inson nasli qanday davom etgan bo'lar edi? Axir, mamo Havvo onamizni deb Odam ato alayhissalom jannatdan qo'yilganlar. Bu noto'g'ri gapni qayerdan olding? Odamlar shunaqa deyshadi-ku. Bu nodonlik. Bekorlardan aytishibdi. Qozining qizi bo'la turib duch kelgan gapga ishonib yuribsan. Unday bo'lsa, Odam ato jannatdan qanday qo'yilgan? Alloh taolo har bir ishning haqiqatini Qur'onda bayon qilgan. Birinchi inson Odam alayhissalom jannatda bir o'zi yashar edi. Keyin Alloh taolo inson zoti sokinlik topishi, mehr-muhabbat bilan yashashi uchun Odam alayhissalomga uning qovurg'asidan mamo Havvoni yaratdi. Odam alayhissalom uyg'onib qarasa, yonida mamo Havvo turibdilar. Hayron bo'lib, "Sen kimsan?" deb so'radilar. "Men ayolman." "Qayerdan kelding?" degan edi. "Uxlayotganingizda Alloh meni qovurg'angizdan yaratdi." Odam alayhissalom undan ismini so'radi. "Bilmayman, meni xohlaganingizcha atayvering. Alloh sizga hamma narsani nomini o'rgatgan, farishtalarga o'rgatmagan ilmlarini sizga o'rgatib, sizni ulug'lagan-ku." Odam alayhissalom "Unda men seni Havvo deb atayman," dedi. "Nima uchun ismim Havvo?" "Havvo so'zi hayot so'zidan olingan. Senga mening qovurg'amdan hayot ato etildi," dedi. "Inshaalloh siz uchun hayot bo'laman." Hojam Iblis, ikki og'iz gapim bor edi. Nima gap, Jamal? Bu yurganingizdek, jannatda Odam bilan Havvoni kuzatyapman. Sezib qolishmadimi? Yo'q, hojam. Biz ularni ko'ramiz, ular esa bizni ko'rmaydi. Yaxshi, davom et. Ikkovi baxt-saodatda yashashyapti. Allohga hamd aytishyapti. Bir-biri bilan janjal ham qilishmayapti, gunoh ham qilishmayapti, hojam. Ahvol chatoq-ku. Ularni bir amallab yo'ldan urish kerak. Nimalar qilishimiz kerak? Bir narsa so'rasam maylimi? O'zi odamni nega bunchalik yomon ko'rasiz? Men olovdan yaratilganman, u esa noydan, demak men undan afzalman. Shuning uchun Alloh hurmat yuzasidan odamga sajda qil deb buyurganda sajda qilmadim. Endi undan o'ch olmaguncha qo'ymayman. Olov loydan afzalligini u qayoqdan ham bilsin? Odam. Qoy odam. Nega chaqirganda qaramaysan? Men senga zo'r maslahat bermoqchiman. Odam, bu maxluq Alloh taolo ogohlantirgan iblis emasmi? Menga qara, hoy odam. Bu yerda, jannatda bir daraxt bor. Uning mevasini yesang hech qachon o'lmay, mangu yashaysan. Mangu yashaymiz, qani o'sha daraxt? Ana, oldingda turibdi-ku. Nima uchun Alloh sizlarga bu daraxtning mevasini yemanglar deganini bilasanmi o'zi? Odam ato ham Mamo Havvo ham avvaliga shaytonning gapiga kirishma. Odam, Alloh bizga bu daraxtning mevasini yemanglar degan, dedi. Yema desa yema yuraverasanmi? Nega deb so'ramaysanmi? Chunki uni yesang o'lmaysan, farishta bo'lib qolasan. Shuning uchun yemanglar degan, hech qachon o'lmay, mangu yashashni xohlamaysanmi? Sen undan bir tishlab ko'rgin, odam. Ayolingga ham yedir, olinglar. Bismillahirrohmanirrohim. O'shanda farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. Hammalari sajda qildilar. Faqat Iblisgina sajda qilmadi.
Biz shunday dedik. Ey odam, bu mahluq senga va juftingga dushmandir. U sizlarni jannatdan chiqarib yubormasin. Badbaxt bo'lib qolmagin. Sen bu yerda och yalang'och qolmaysan. Tashna ham bo'lmaysan. Issiqda ham qolmaysan. Shayton esa uni vasvasa qildi. Ey odam, men senga mangulik daraxtini bitmas tuganmas mulkni ko'rsataymi? Dedi. Shunda ikkovi undan yedilar. Shu zahoti avratlari ochilib qolib, o'zlarini jannat barglari bilan to'sa boshladilar. Odam Robbiga osiy bo'lib yo'ldan ozdi. Toha surasi 116-121 oyatlar. Qur'oni Karimda odam Robbiga osiy bo'lib yo'ldan ozdi deyilgan. Demak, taqiqlangan mevani momo havo emas, odam ato olgan ekanda, shundaymi? Ha, lekin uni ikkovlar ham yeyishgan. Havoning tabiati odamga ergashish edi. Xullas ikkovlari ham itoatsizlik qilgani uchun jannatdan ketib yerga tushirildi. Hikoya shu yerda tugaydimi? Yo'q, aksincha. Odam ato va momo Havvo bilan shayton o'rtasidagi kurash shundan boshlanadi. Ayting-chi, keyin nima bo'lgan? Bugun kech bo'ldi, qizim. Momo Havvo haqidagi hikoyaning davomini inshaalloh ertaga aytib beraman. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar Iskandar Ashurov, Abror Hasanov, Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Dilmurod Uzoqov, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'stmatov, Gulnora Yusupova, Nuriddin Do'stbekov, Zaynura Nig'matova, Jasur Sharofiddinov hamda Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.